muvaffaqiyat deb ja oshirib yubordingiz. Zal erishgan narsalar boshqalar bilan solishtirsa, daryodan tomchi ham emas-da. Agar hozirgi oxirgi 2 oylik narsalar haqida gapiradigan bo'lsangiz, bu faqat va faqat shu otamiz duosi, ustozlarimiz duosi, yaqinlarimizni yordam bilan bo'lyapti. Shu boshqa narsani ko'rmadim, chunki bizdan ham ilmli, biz ular changida qolib ketadigan yoshlar juda ko'p O'zbekistonda. Men ko'p aytaman, biz noloyiq bo'lsak ham Alloh taolo xalq nazariga solib qo'ydi. Endi buni mas'uliyati bor deyman-da. Biz doim qochib yurganmiz. Yanam rahmatli qiladigan ishingni riyo qilmagin deb o'rgatgan. Publikadan doim qochardik. Bir domla bilan ko'rishganda ham o'tirib gaplashdik. Mediyaga chiqishimiz bir sabab bo'ldiki, media hozir shunaqangi kuch bo'lib qoldi. Juda ko'p yoshlar qayoqdagi bir buzuq behayolar orqasidan yurib, shularni o'ziga kumir deb olib, yo bo'lmasa qayoqdagi bir e'tiqodi noto'g'ri bo'lgan insonlarni orqasidan ergashib, butun hayoti pala-partish bo'lib, vayron bo'lib ketganini ko'ravergandan keyin, endi ham buchoyga chiqmasak, xudoning oldiga borgan javob beramiz deb o'ylab qoldim-da. Buni infaktorda aytganman, boshda ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak. Qayoqdagi bir chetda turib yoshlarni hali ilmi yo'q yoshlarni, islomda nechta farz borligini bilmaydigan yoshlarni jihodga chaqirib yurganlarni ko'rib, mediada shu qadar mashhur ekan, biz bilmaymiz ekan ularni. Endi ham shu mediaga kirib kelmasak bo'lmaydi. Ozgina odob haqida gapirayik. O'zi aslida bizga ruxsat bo'lmasa ham, lekin ota-onaga ilmni olib olib, lekin chapchiydigan yoshlar ko'payib ketdi-da juda. Qur'on sunnat, Qur'on sunnat deb vahobiylarni shiorini olib, ijmo qiyosni rad qilib, odobni rad qilib, jamiyatda o'ta radikal bo'lib ketgan yoshlarni ko'rib, bir chiqaylik qani, ozgina xizmat qilaylik qani. Ajabmas, shu qancha-qancha yoshlarni to'g'ri yo'lga solishga vositachi bo'lib qolsak deb kirganmiz bu joyga. Sababi biz hozir ilmdan ham ko'ra odobga muhtojroq bo'lgan zamonda yashayapmiz. Yo'q, noto'g'ri aytibman. Ilm shaytonda ham bor edi. Bo'lib ham ko'proq edi. Lavhul Mahfuzgacha o'qigan shu. Nimaga urilib ketdi? Nimaga tavqulanadi, shuni bo'yniga tushdi? Kibr qilgani uchun bo'ldi-da. Islom so'zi o'zi asli taslimiyat bo'lish kerak buni. Bo'yinsunish o'rganishimiz kerak. Avvalo Alloh taologa, keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ittibo oladigan bo'lsak, Hajjul Vadoda mendan keyin mana Qur'oni Karim bilan sunnatni mahkam ushlash kerakligi haqida deb turdim. Ushlangizlar degan narsani o'zi asli haqiqiy sharhini ko'radigan bo'lsangiz, xulqi Qur'oni Karim bo'lgan va amali sunnat bo'lgan mana sahobiylarni mahkam ushlanglar deb aytib ketgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aslida. Chunki u payt hali kitob yo'q edi. Kitob deb hozirgilar rosa kitobga yopishib, hali hujjat parastlar deymanda. Oddiy narsani aytsangiz ham, masalan, qani hujjat, qani dalil deydi. Dalil keltirsangiz, dalilni olishmaydi baribir ham. O'ta radikal dinni juda ham buzib, boshqalarga xunuk qilib ko'rsatayotganlarga sal bo'lsa ham, yani, bu tarafdan kelib bir ozgina bo'lsa ham odobni, halimlikni, samimiylikni, janjal qilmasdan mana shu maydonda turib xizmat qilsa bo'lishligini isbotlab qo'yish uchun chiqdik. Oxirimiz bahayr bo'lsin.